Uf, uylanmayman dedim, man hali o'qib karyera qilishim E, kerak. Man ham hammaga o'xshab kelin qilgim keladi. Uy ishlarini hammasi o'zimga qolib ketgan. Ana unda ukamni uylantiringlar. Voy, sandan oldinmi? Odamlar nima deydi? Hech nima qilmaydi. Kaptarcha. Burgutim, chumchuqcham. Bulbulcha. Uzr, qarg'a o'tib ketsin. Voy o'lay. E? Alo. O'rtoq, man qara, nima, mani gruppadan chiqarib yubordilaring? E, menga vash telefon qilmagan. Sen 2002 larni sharmanda qilding, chumo. Voy dadasi, to'xtab turing. Voy, sizlar bo'la qolinglar endi. Oyi, qatga? Bolam, bugun ovqat qilmadik. Hamma xotini bilan kafeda ovqatlanib keladigan bo'ldik. A? Manchi? Voy, san tuxum puxum qovurib yeb olaqa. Oyijon, mana bu musorni ko'tara olmayapman. Yo'q, e, eringiz qayerda? O'g'lingiz kechasi bilan uxlamaganlari uchun charchab uxlab yotibdilar. A, unda qaynakangiz qayerda? Ular ham kechasi bilan dars qilib chiqqanlari uchun charchab uxlab yotibdilar. A, unda qaynakangizni uyg'oting, qarashaveradi. Eh, Sardor aka, siqilavermang, odamlar gapiraveradi. Ularga umuman e'tibor bermang. Sizni faqat man tushunaman. E, rahmat, ey Xonzo, bor ekansan u. Bitta nomer beraman, shunda yozib oling. Aha, aytaver. Nechi? 93lik. Man aytsangiz, o'zi biladi. Aha, kim bu? Tanishim, номер 1 urolog. Oyi, man gapinglarni o'ylab ko'rdim. Haqiqatdan ham sizga bitta yordamchi kerak ekan. A? A, mana kelin oldik-ku, hamma ishlarimni qo'limdan oldi, baraka topsin. Rahmat, oyijon. Ha, to'g'ri, aytmoqchimanki, mani ishim, karyeram ham bo'laveradi. Endi sekin oila qurib, to'y po'y qilib, Nima? To'y? Shuncha yiqqan terganimizga ukangni uylantirib bo'ldik. Endi 5-6 yil umuman to'y qilmaymiz. A?